Azizlar, millionning ushbu konserti uchun nima sababdan aynan Alisher Uzoqov jamoaga taklif etildi degan savol juda ko'pchilikni qiziqtirishi turgan gap. Biz bu savolga o'nlab javoblarni topishimiz mumkin. Birinchidan, Alisher jamoamizning nafaqat sahnadagi, balki sahna ortidagi do'sti ham hisoblanadi. Ikkinchi tarafdan olib qaraydigan bo'lsak, Uzoqov faoliyatining ilk damlarida aynan qo'noqlar va zukkolar ko'rik-tanlovida ham o'zini sinab ko'rgan, ko'pchilik bilmaydigan ma'lumot va nihoyat uchinchidan, hozir sizga namoyish etiladigan sahna ko'rinishini uning ishtirokisiz tasavvur etib bo'lmaydi. Demak, siz turganingizdek efirda The Cover Up! Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ekranlaringizda The Cover Up loyihasi va bugun loyihamizning 433 soni efirda. Olqishlaringiz bilan bugun The Cover Up loyihasini boshlaymiz! Assalomu alaykum, javrat ko'rsatuvning ashnabdi muxlislari. Hozir mana bularni devonasini chiqaramiz, bu chalpaklarni. To'g'onlar, kelinglar. Здравствуйте! А? Ассаламу алейкум, Дима! Все, ладно? Мене мира отрумма! Манам! The Cover Up лойхас! Джаврап лойхас! Джаврап? Зесы каны? Окей, узы бытта зейетады! Ану ойлашимчи, сылып зевлан ташашканы кегенсы, да? Инди яшашканы кемеймизу! Ayni qara, jam. The Cover Up loyihasi ishtirokchilari bitta-bitta chiqadimi? Bu ham meni ishib qoldingiz. Ye, между прочим, biz magazinga borsak ham birga boramiz. Maktabga borsak ham birga boramiz. Institutga borsak ham birga boramiz. Birga boramiz. Grupovoy mi? Olisiz qo'shiling. Ha? Bəli, bu məsələn, tayar bu səylə başlayımız. Demək, The Cover Up loyihasının dastlabki mehmanı estradamızın yorqın yıldızı Rayxon! Özü biləsən, Rayxon gündə mən kim? Ha? Arıq boyu dövsədi Rayxon, ne? Sizlərdə Rayxon arıq boyu dövsədi, ləkə bizdə Rayxon qoşuq öyləydi. Demək, Rayxon icrasındakı qoşuqla The Cover Up loyihasının iştirakçısı Afroza köyləydilər! Hayır gidilər! Osmanlarda doğar yoxur Bilar ikan qanchalar Nega oxur Yor sevgisi yolg'on ekan Bildim oxur Kerak emas menga yorning azoblari Osmanlarda yonadi Tomchi-tomchi yomg'irlar Afsuski ushalmaydi Ko'rishga majbur yurar Gapiring, gapiring, ishsizga qolmasa ertaga gapsiz bo'lib ketadi.
Zakavram loyiqasining navbatdagi mehmoni Jahongir Otajonov va ular ijrosidagi qo'shiqni bizning loyiqamiz ishtirokchisi Yusufxon Nurmatov kuylaydilar. Menna boy vachaman, menna sultonman, g'arib onaga g'arib o'g'lonman. Menna boy vachaman, menna sultonman, g'arib onaga g'arib o'g'lonman. Agar sen yer bo'lsang men undan qolsam, agar sen sher bo'lsang men ham arslonman. Men arslonman, arslonman, sen sher bo'lsang arslonman. Agar da sen yer bo'lsang, bir men undan qolsamman. Na, voy, beyda tepirdi men o'sha oldi. Men bor, shuni. Yozni yedirdilar-da. Qishloqimizning apaqsini o'taman. Ko'rdinglarmi qochinglar? Qo'mni sinfdoshi qassob tog'im. Mendan boy bachaman, mendan sultonman. Oddiy qushxonada oddiy qassobman. Menna boy bachaman, menna sultonman. Oddiy qushxonada bitta qassobman. Odamlar oldida men juda xaloq. Eshak go'shtdan sotgan bitta ayyorman. Men ayyorman, ayyorman, juda xaloq ayyorman. Sontalarga eshakning go'shtdan sotgan ayyorman. Men ayyorman, ayyorman, juda xaloq ayyorman. Soqqasini bersangiz, любой ishga tayyorman. Yusufxon, nima bor? Mega hit bor. Ovi, bandam. Mega hit bor ekan bizda. Xo'sh, bilasanmi? Ha, mega hit. Nima u mega hit? Nimaligini o'zim qo'p bilar ekansan. Bo'l, indama, bo'l. Tosh, ketdi. Yoqasan ha, ko'zimga oyday ko'rinasan, lekin-da negadir holatim shu kuyga ko'nikmas. Hali beri nar ko'nglingga yo'l topilmas. Gapir, gapirma, boshingni qotir. Iltimos qilgandan nimaman yo'q oyda deganing degan, aytganing aytgan. Bizning gapga sinigidir oxirgi rejada. Yoronay, yoronay, hadeb hozir berma, jononim, jononay. Nochor qilma, yoronay, yoronay, sabrimni sinama. Shalabu! Kutvoling! Bo'lsa bo'lsa tog'om, alish tog'om! Urdelara oxisa, Dubaylara qatnisa, yeb qo'yganga oxisa. Yuradim bersenki ko'rsataymen bir foke. Yomonsan, yomonsan, mushtiganga o'xshaysan. Yomonsan, yomonsan, ko'p yeganga o'xshaysan. Yomonsan, yomonsan. Ichiga donak. Qanani boshlovchi? Qani? Yaqin.
o'ynat bora degan. O'ynating. Ari yutni boshla, bir o'ynamoqchi ekan. Hop. Goh yolg'on goh chindaysan, hayol chalg'ida tinmaysan. Goh yolg'on goh chindaysan, hayol chalg'ida tinmaysan. O'zingsan jon ozig'i, meni buncha qiynaysan. O'zingsan jon ozig'i, meni buncha qiynaysan. Goh jonimni yoqasan, goh malomat tapasan. Goh jonimni yoqasan, goh malomat tapasan. Chiqasan, chiqasan, to'ymaysan. Meni buncha qiynaysan. Nahot ko'nglimni bilmaysan. Meni buncha qiynaysan. Uzusudusum otsam otay g'urbat shahridan, totsam totay yo'qlik zahridan. Otsam otay g'urbat shahridan, totsam totay yo'qlik zahridan. Bizotimni bor, nomusi haqqi, ilohim asrar. Mana shu oxirida aytgani jonli etdi xolos bilan. Qolgan ikkitasi fonogramma etdi. Fonogramma etdinglarmi? Shuncha san'atkor fonogramma aytadi. Sezmaydi. Biz ham darrov sezamiz. Alam qotdi oxirdingiz qiz qo'yishdi-da endi. Tashlaysizmi? Jonli ijro qilish bilasizmi o'zingiz? Ha, bo'ldi. O'ldiring to'g'izni bosliqami? Qo'ychi, sinim qoqinda ketdi. Sizlarga bag'ishlangan qo'shiq. Ha, bizaga. Bosing sizlar. Dugonalar bormi siz omonmisiz? Dugonalar bormi siz omonmisiz? Jam bo'lishib, ochilib gulzormisiz yo? Ochilib gulzormisiz yo? Bormisiz yo? Shumi? To'g'ilar nastroy. Dolurchilar bormisiz, omonmisiz? Dolurchilar bormisiz, omonmisiz? Bank ochilib, dollarlarga zormisiz, yor? Dollarlarga zormisiz, yor ey? Xormisiz, yor ey zor? Atirgullar ochdi chiroy, atirgullar ochdi chiroy. Qara, ko'shku billur saroy. Yulduzlar ichra tanhoy, yulduzlar ichra tanhoy. Azizim sen mening, mening azizim. Bela, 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 qoching. Ana. Qoching. Qoching, to'g'ring. To'g'ala nasroy. Munisaxon ochdi chiroy, Munisaxon ochdi chiroy. Shuncha pulga qursa bo'ladi saroy. Jennifer Lopez hayratda, Selena Gomez hayratda. Operatsiya qilding qaysi davlatda? Yaxshi, yaxshi, yaxshi. O'zi yaxshi charchamasa yana o'zi. Bizada sizlar muammoyingiz bor. Ha, men muammolari bor ekan. Mayli, mayli, mayli. Ayting, ayting muammo. Chekka bir qishloqning chekkaida. Ali ham Svet yo akadan kelgan. Yaxshi, yaxshi. Kelinglar bir bizaga bir yangi
yangilik. Ha, yangilik. Kayfiyatni ko'taradigan shoqroq. Bormi? Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, hofiz qo'shig'im aytganda, yo'llariga qarang, yo'llariga. Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelganda bo'lganda, hofiz qo'shig'im aytganda, yo'llariga qarang, yo'llariga. Tog'alar, tog'alar, cho'sa bardak ishdi ular. Пожалуйста, не надо так. Готов? Да. И... Османда корлар яғанда, Фидер Хтойда болганда, Бетамге сидыр болганда, Яшларге қарайын, яшларге. Самолетта гүлбінен түшкенда, Малибуны кәлімдің өткенда, Футболда коррупция кеткенда, Яшларге қарайын, яшларге. Уингізні бағы бәлін, Дері әлбәлін, Bundan keyin bo'ladimi yo'qmi? Bosayapman. Sog'inib kelgan chog'larda, hofiz qo'shig'im aytganda, yo'llariga qarang, yo'llariga.